Islom sivilizatsiyasi markazi kabi benazir loyihalar nafaqat milliy tariximizga yangi ma'no va ruh bag'ishlayapti, balki butun jahonga yangi O'zbekistonning ma'naviy qudrati va ilm ma'rifatga sadoqatini yorqin namoyon etyapti. Bu mahobatli majmua qarshisida turgan har bir yurtdoshimiz o'zining ulkan tarixning vorisi, shu bilan birga yangi davrning bunyodkori sifatida his etadi. Eng muhimi, bu kabi tarixiy ishlar xalqimizning islohotlarga, yangilanish jarayonlariga va eng avvalo uning yetakchisiga bo'lgan ishonchini yanada kuchaytiryapti. Ana shu ishonch va ruhiy ko'tarinkilik xalqimizni birlashtirib, yangi O'zbekistonni yangi marralar sari yetaklashi. Islom sivilizatsiya markazini 4-bo'lim hisoblanadi. Yangi O'zbekiston, yangi Renessans poydevori bo'limi. 1400 kvadrat metrda joylashgan bo'lib, bu bo'lim oxirgi 9 yildagi hurmatli prezidentimizni islohotlarini shu yerda biz ko'rishimiz mumkin. Nima uchun 8 ta yo'nalishga bo'ldik? Chunki yangi O'zbekiston ustuni bu 8 ta yo'nalishlardan biri. Birinchisi, mana bu yerda siz katta sizni stella kutib oladi. Bu 8K, dunyoda analogi juda kam bo'lgan ekranlardan biri. Bu yerda siz yangi O'zbekiston tongi kutib oladi sizni. Ya'ni 2016-yildan bugungi kungacha islohotlarni hammasini videorolikda sizga namoyish etamiz. Mana bu yon ekranlarimizda esa mana shu ekran to'liq sizni islohotlarimizni har bir soha bo'yicha ko'rsatadi. Ikkinchi davrimiz mana bu yerga siz mana qarang. Bu yoshlar ertaga har bir o'zi birlashadi. Bu maqsad birlik. Hamma kelib qo'lini birga ushlasa, bu yer o'rtada birlashib jamoa bo'lamiz. Bu yer bu ikkinchi davr hisoblanadi. Bu davlatchilik. Mana oddiy misol kelib, agar bu yerda yuradigan bo'lsa, 3 konstitutsiyamizda biz yozib qo'yganmiz. 3000 yillik tarixga egamiz. Bu qadimgi Avestadan tortib, Kushon, Baxtriya davlati, bu yerda Amir Temur, bu yerda Turon, bu yerda konstitutsiyamiz. Mana bu installyatsiyaga kelgan paytingizda bu bizning O'zbekiston bayrog'i paydo bo'ladi va bu yana aylanib oyna shakliga kelganda siz o'zingizni ko'rasiz. Yangi O'zbekistonning siyosatini, hurmatli prezidentimiz siyosat falsafalari inson qadri har doim markazda bo'ladi. Ya'ni inson o'zini ko'rib, ya'ni inson qadrini mana shu yerda bir falsafasini ko'rishingiz mumkin. Mana bu bo'limimiz tashqi siyosat bo'limi. Mana tashqi siyosatga kelganingizda siz mana o'rtada katta globus, bu bugun O'zbekistonning siyosati ochiqligi. To'g'ringizda mana Markaziy Osiyodagi so'nggi Ozarbayjondagi uchrashuvlar. Bu yergacha mana Amerika Qo'shma Shtatlari tashriflar va bu yerda siz 9 yilda O'zbekistonda mana 13 ta rezolyutsiya qabul qilindi Birlashgan Millatlar Tashkilotida. Har birini keladi yoshlar, har biri haqida ma'lumot olishi mumkin har xil tilda va bu ekranda katta tepada ekrandingizda paydo bo'ladi. Ya'ni bu interaktiv stollar. Bu kelib o'tiradi. Bu yerda faqat siz tarixni emas, balki bugungi islohotlarni ko'ra oladigan joy va siz ishtirokchisiz bo'la olasiz bu yerda. Ko'rib, o'zingizga ma'lumotlarni olib ketib, bu faqat muzey emas, bu ilmiy dargoh va bugungi O'zbekistonni siyosati aks etayotgan bir joyga aylanyapti. Bu milliyligimiz, madaniyatimiz, hammasi hunarmandchiligimiz, turizm birlashgan joy. Siz bu yerda mana O'zbekistonda landshafti kelgan xorijliklar hamma joyga bora olmaydi. Keyin safar kelish uchun qiziqib ketishi mumkin. Xo'p, qayerga borayin ekanman? Mana misol uchun Buxoro viloyati yoki Surxondaryo ustiga bossangiz, sizni kelajak Qashqadaryo qayerlarga borishingizni tavsiya qiladi bular sizga. Qo'y mana Hazrati Said Ahmad Bashir maqbarasi bor yoki oziq-ovqatda nimalar bor, tarixiy arxeologiya yodgorliklari nima bor, teatr qanday bor va bu ekranda ko'rinib turadi hammasi. Bu gologramma. Mana bunaqasi analog yo'q. Bu O'zbekistonda bir yosh tug'ilib to umrini so'nggicha bo'lgan davrni ko'rsatishga harakat qildik. Bu yerda ham milliylik, chunki yoshlarimiz ertaga mana urf-odatlar, qadriyatlarimizni unutmaslik kerak. Har bitta musiqa asbobini qanday ovoz chiqarishini, qanday chalinishini ko'rish mumkin. Qarang. Hozir doirani eshityapmiz. Nima uchun aynan bu instrumentlar, hurmatli prezidentimiz har bir maktabda bugun aynan shu cholg'u asboblar yoshlarimizga o'rgatilyapti. Keling eksperiment qilib ko'ramiz. Mana siz kurashchi qilamiz. Kurashchi. Rasm yozib qarab tursangiz. Va sizni bu yerda yoshlarga shunday qiziq, o'zini telefoniga tashlab olishi mumkin. Bizda endi ko'proq yoshlar futbolistlarni qo'ydik. O'tgan Abduqodir Husanovni, Shomurodovni, Abbosbek Fayzullayevni, bokschilardan Bahodir Jalolovni qo'ydik. Chunki yoshlarga qiziq va telefoniga tashlab olishi mumkin. Ko'zoynagingizni yechib qo'yib, chunki kurashchilar bilan ko'zoynakda mumkin emas. Bu yer iqtisodiyot bo'limi. Biz O'zbekistonda bugun iqtisodiyotimiz 135 milliardga yetdi bugungi kunda. Mana birgina misol, butun dunyo lol qolayotgan yashil energetika. Mana kelib, mana siz bossangiz shamol elektrostansiyalari. Bugungi kunda mana ma'lumot so'raysiz, bosasiz, mana ishga tushadi va real vaqt rejimida bugun qayerlarda bu ishlayapti, qancha tok ishlab chiqarayotganligini ham ko'rishingiz mumkin sayohat qilib. Yoki mana quyosh stansiyalari bo'yicha prezidentimizni butun dunyoga namuna qilib ko'rsatadigan siyosatlar, 330 kun bizada quyoshli ekan, qarang, avtomatik ravishda. Bu yerda gidro bo'yicha mana muqobil energiya bu yerda mana ishga tushadi. Bu ham birinchidan biz yangi O'zbekistondagi islohotlarni ko'rsatamiz, ikkinchidan yoshlarimizga ushlab ko'rib qiziqishi va eng muhimi shu binodan chiqqaningizdan keyin tashqariga chiqqaningizda shu yurtda yashayotganingizdan faxr tuyg'usi paydo bo'ladi. Islom sivilizatsiya markazi bu mega loyiha hisoblanadi. Bu dunyoda juda uzoq muddat oladi. Mana 8 yildan beri hurmatli prezidentimiz o'zlari bosh qurilishdan tortib ichidagi har bitta detalga, chunki bu xalqimizga bunday katta mo'jiza mega loyiha sovg'a qilmoqchilar va xalqimizga har bitta detalni hisobga oladi. Hozir ham bizga shunday topshiriq berdiki, ko'proq interaktiv bo'lsin dedilar. Ya'ni odamlar qiziqsin, ushlab ko'rsin va eng muhimi bu bo'limda Yangi O'zbekiston, yangi Renessans poydevori bo'limida har bir fuqaro o'zini shu yerda his qilsin, o'zini islohotlarini ko'z o'ngida ko'rayotganligini. Va yana bir muhim narsa, yoshlar uchun qiziqarliroq bo'lishi kerak kontent. Bugungi yoshlar ayniqsa faxrlanishi kerak shu yangi O'zbekistonda yashayotganidan. Ko'rsangiz, eng zamonaviy texnologiyalar ishlatildi. Bugungi yoshlarni oddiy narsalar bilan hayron qoldira olmaysiz. Ayniqsa O'zbekiston yoshlari. Shuning uchun bu yerda ishlatilayotgan mana daraxt, boshqa texnologiyalar hali boshqa dunyoda, boshqa davlatlarda ishlatilmagan. Bu yerda 8Kli eng oxirgi texnologiyalar ishlatilmoqda. Bir yil davomida 50 ga yaqin O'zbekistondagi ekspertlar kengashi tuzildi Islom sivilizatsiya markazi huzurida va birgalikda biz har bir bo'lim, har bir pog'ona ishladik. Va eng muhimi, hurmatli prezidentimizni mana shu yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasi qanday bo'lishi kerak 8 ta ustunini biz bu yerda aks ettirishga harakat qildik. Ya'ni bu bo'limning arxitektori, muallifi ham hurmatli prezidentimiz g'oyalarini biz bu yerda xalqqa qanday yetkazish ustida ekspertlar ishladik.